Srochniga Yevro remontli 2 xonali uyimiz sotilyapti. Joylashuvimiz Yunusobod 17-kvartal, 2 xona, 2-etaj, 5 etajli dom. Orientirimiz esa Sayram chorrahasi. Kvartiramiz улучшенный planirovka deyiladi. Katta prixoshkali, umumiy maydonimiz 62 kvadrat metr, Yevro remont mebel texnikalaridan sotilyapti. Domimiz shunday yo'l yuzida joylashgan. Xo'p, kirilishimizdan prixoshkamizda o'ng qo'limizga stroyniy shkaflarimiz qilingan. Birinchi o'ng qo'limizda spalniy xonamizda boshlanadi. Xonlarimiz alohida planirovkasi sizlarga juda ham yoqadi degan umiddaman. Bu xonamizda spalniy garniturlari bor, konditsionerlar qo'yilgan, santexnik, elektrik ishlari hammalari qilingan. Ana zal xonamizga kiramiz. Zal xonamiz ham keng. Xo'p, zal xonamizning razmeri 3.15 ga 5.20. Bu xonamizdan ayrim narsalar chiqib ketadi, qolgan narsalarimiz qoladi. Sanuzellarimiz razzelniy, sanuzellarimiz полностью kafil qilingan. Remontlarimiz juda ham yaxshi. Bu yerda mana hammamiz joylashgan, stiralkalarimiz ham bor. Bu yerda esa oshxonamizni balkonga chiqarib, oshxonamizni o'tiradigan joy qilib qo'yishgan, televizorlari qo'yilgan. Bu esa balkonimiz plus kuxnya. Balkonimizning razmeri 2 ga 6 metr. Полностью встроенный shkaflarimiz qilingan. Joylashuvimiz juda ham yaxshi, remontlarimiz juda ham yaxshi, narxi ham juda ham yaxshi, приемлемый. Срочный uy egalari sotyapti. Narxga keladigan bo'lsa, narxini uy egalari 70 ming deb aytishyapti. Agar kvartirangiz ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol savdo qilishingiz mumkin. Oson uylar biz bilan oson. Rahmat, sog' bo'ling.